Алейкум, туугандар. Бүгүн 12 декабрь. Өзгөн мал базары. Базар бааларын көрөбүз. Буга канча болду, ака? 45. Болуптур. Канча болду, ака, буга? 52'ye satılmadı. 52'ге сатылбадыбы? 52'ге сатылбады. Мал канча болду, мал? 60. Куй канча болду, ака? 35 миң. Болуптур, мына болду. Сиздикичи? 27. 27,5. 61. Экөө 61 болуптур мына менен. Бала чоңу. Болду. Ака, канча сом болду, ака, булар? Канча сом? 7 миңден болду. 47 миң? 53. 57 миңден болду. Бул 57. Мына 56 болду. 56. Канча жашар экен? Бушта 56 миң. Братан, бука канча болду, бука? Төртөө 95-тен. Төртөө 95-тен. Экөө экен бул. Ука, малың канча болду? Канча болду, ака, торпоктор? 39-дон. 39-дан болуптур мыналар. Мыналар. Бука экен, эркек. Торпоктор канчадан болду, ака? Токторбу? Ургачы? 30 кам. 30 кам бар экен. Канча болду, ака, малыңыз? Мени тартпай коёр. 49 болду. Өзү, а? Канча жашар экен? 4 угуш экен, 49 миң болуптур. Бул канча болду, ака? 47,5. Жаш экен, а? Туу элеги? Туу элеги? Түүлек. 75. 75. Нормально экен. 80 миң. Канча болду, ака, торпоктор? 35-тен. Олар 34-35-тен болуптур кызылда. Бука канча болду? 56. 56. Букалар чыгат окшойт. Бирөөнүккө мал. Сенасын билбейт экен. Канча болду мал? Булчу? Муну да билбейт экен. Бука канчадан болду, ака? 75. 75 миң болуптур. Билбейм канча. Букалар канчадан болду, ака, букалар? 75 эмеден аркы болуптур. Канчадан болду уй? 91. 91-ден экөөбү? Жок, бирөө мына эне. Мына эне балабы? 91-ден болуптур. Эне бала. Кече, брат. 58 болдубу? Сиз тартпайм, ака, уюңуз тартам. Канча жашар уй? Үчүнчү торпок экен, 58 миңге. Торпоктор канчадан болду? Сиз тарткан торпок, ака. Мен тарткан торпок. Канчадан болду букалар? Ака, бука канча болду? 63 экөө. Мыночу? Бул да 63 экен. Сиздикичи, брат? 55? 125 экөөбү? Ошей. 125-тен болуптур. Хош. Дадыл кунажын. Могу кунажын канча болду, ака, кунажын? Бирөөнүкү. Сенасын билбейт экен. Ака, мал канча болду? Мал канча болду, ака? 130 баласы мененби? Канчанчы туугуч, ака? Төртүнчү туугуч экен, 130 миң болуптур мына. Канча? Канча болду, ака, мал? 45. 45 миң болуптур. Уй канча болду, ака, уй? 105. 105. Баласы мененби? Уй канча болду, ака, уй? Эне бала? Канчанчы туугуч экен? Экинчи баласы. Экинчи баласы. 91. Aka, ot qancha bo'ldi? Sotilyapti. Aka, uy qancha bo'ldi uy? Xunajin akada birinchi tug'uch. 57 ming. Siznikichi aka? 61. Bozor kechi degan aka. Aka, uylar? 36 0 44 bo'ldi. 0 36 bu 44, ha? Bo'ldi aka. Buqa qanchadan aka buqa? 27 ming.